Assalomu alaykum, hurmatli tinglovchilar. Bugungi mashg'ulotimiz mavzusi issiq suv taqsimlovchi qurilmani tuzilishi. Bugungi mavzuimiz issiq suv taqsimlovchi qurilma, ya'ni bu gidrostrelka deyiladigan qurilma haqida tushuntirib o'taman. Bu qurilmamiz nimalardan tashkil topadi? Bu ko'rib turganingizdek mana suv isitish qozoni. Suv isitish qozoni hamda issiq suv taqsimlovchi qurilmamiz. Bu issiq suv taqsimlovchi qurilmani uyda hajmiga qarab, kvadratiga qarab tanlanadi. Bu qurilmamiz nimalardan tashkil topgan? Tepasiga grupa bezapasni deydi o'zbek tilida, xavfsizlik klapani, manometrimiz, barelimizdan tashkil topadi. Bu nima vazifasini bajaradi? Xavfsizlik klapani davlanayni bosim kelgan zahoti, agar 3 bosimli bo'ladigan bo'lsa, bu xavfsizlik klapani suvni chiqarib yuboradi. Manometrimiz suvni bosimini ko'rsatadi. Barelimiz, bu barelimiz qaynagan suvni qayerdandir chiqarish kerak bo'ladi. Agar bu qaynagan parimiz chiqmasa, o'sha turbalarimizda bora-bora o'sha joyidan topib chiqib ketish ehtimoli juda katta bo'ladi. Par chiqib ketish uchun qo'yilgan. Mana quritish vositalarini ham gidrostrelkaga taqsimlaymiz. Bu suv isitish taqsimlovchi vositalarimizga agar buni qo'llaydigan bo'lsak, 2 qavatli, 3 qavatli imoratlarga ko'pincha qo'llaniladi. Bu nima uchun qo'llaniladi? Agar biz buni qo'llaydigan bo'lsak, suv issiq suvimiz 1-chi qavatga ham, 2-chi, 3-chi qavatga ham bir xil me'yorda suvni taqsimlab beradi. Biz isitish qozonini 60 ga qo'yadigan bo'lsak, vaholanki gidrostrel suv taqsimlovchi qurilma yordamida taqsimlab beramiz. Mana alyumin radiatorlarimiz, vaholanki 1-chi qavatingizda alyumin radiatoringiz 10 ta radiatorga bitta aylanma nasos yordamida suv tortib beradi. Bunga mana qaytgan suvimiz, qaynagan suvimiz, ya'ni kiruvchi alyumin radiatorga hamda chiquvchi. Buni ham aylanma nasos yordamida taqsimlab beradi. Pol qismimiz, ko'rib turganingizdek kollektordan tashkil topgan. Bu polimiz agar 66 metrdan bo'linadi, 200 metrda 66 metrdan bo'lganimizda 3 ta kollektor tushadi. Endi buni abyomiga qarab, uyni o'lchamiga qarab qilinadigan jarayon. Pol qismimizni kollektor yordamida boshqariladi. Yuvinish xonamizga, oshxonamizga suv o'tkazgichimiz. Bu boiler yordamida, ya'ni boilerni ichida mis turba yuradi. Mis turbani suvni isitib, suvni saqlab turuvchi vosita. Bu oshxonamizni, yuvinish xonamizni suv bilan ta'minlaydi. Ya'ni bu suv isitish qozoni bitta gaz yordamida hamma jarayonni ta'minlab beradi. Bu bitta qozonimiz yordamida hamma joyimizni issiq suv bilan ta'minlab beradi. Bu xarajatni tejaydigan isitish qozoni, ya'ni issiq suv taqsimlovchi qurilma yordamida mana ko'rib turganingizdek hozir chizmasini chizganimda mana shu narsani chiqarib berdim sizlarga. Bu yana tejamkor, chunki oldin o'zimiz bilamiz, buni uchun 2 ta qozonxonadan foydalanardik. Hozirgi kunda 1 ta qozonxona ham issiq suv chiqarib beradi, ham isitish tizimimizni ishlatadi, ya'ni radiatorlarimizni issiq suv bilan ta'minlab beradi. Suv taqsimlovchi qurilma yordamida biz bu slif deyiladi. Slif yordamida biron joyimizdan suv radiatorimiz teshiladigan bo'lsa yoki turbamiz teshiladigan bo'lsa, suvni chiqarib yorish joyimiz, slifimiz kerak bo'ladi.
Bu üç kavatlı imaratlarda, iki kavatlı imaratlarda silif her doğum koyuladı. Su taksimlovchi qurilmani past qismiga. Bu past qismidan faqat issiq suv, ya'ni sistemamizdagi suv tushib ketishi uchun qo'yiladi. Hozir men sizlarga amaliyot jarayonini amaliyotda ko'rsatib o'taman hozir. Mana ishlash jarayonini men hozir tushuntirib o'taman. Issiq suv taqsimlovchi qurilmadan foydalanmasdan o'zini kollektordan foydalanadigan bo'lsak, bu bosimimiz ko'tarishda davom etadi. Ya'ni bosim oshadi. Mana manometrimizda ko'rib turganingizdek, o'ynagan holatda mana sariqqa hozir qizilga chiqib keladi. Bosim oshishi sababli qaynagan suvimizni pari qayerdandir chiqib ketishi kerak bo'ladi. Hozir mana aylanma nasos, ya'ni sirkulyatsiya. Aylanma nasoslarimiz mana 3 qavatli imorat bo'ladigan bo'lsa, endi alyuminiy radiator qo'yiladigan bo'lsa, mana suv yetkazib beryapti, issiq suvni. Qaynagan suvimizni orqaga aylantirib olib qo'yapti. Mana issiq suv taqsimlovchi qurilmamiz tushdi tepada. Mana ko'rib turganingizdek, qaynagan suvimizni pari chiqib chiqish uchun mo'ljallangan manometrimiz, ya'ni bosimni ko'rsatuvchi qurilma. Hozir mana isitish qozoni. Isitish qozonidan suv, qaynagan suvimiz tepadan chiqib, sovigan suvimiz issiq suvga aralashgan holatida radiatorlarga pollar chiqib ketishni boshladi. Agar mana klapanlar yordamida buni taqsimlaydi. Aylanma nasos aylantirib suvni, qaynagan suvni aylantirib va sovigan suvni isitish qozoniga yo'naltirish jarayoni. Buni sirkulyatsionni, ya'ni aylanma nasos yordamida boshqariladi. Har bitta qavatingizga aylanma nasos qo'yishingiz shart. Agar aylanma nasos bo'lmasa, suv issiq suvni o'zi o'sha jarayonni aylantirmaydi. Issiq suvni taqsimlovchi vosita. Buning ham mana buni har xili bor. Buni plastmas turbadan yasasangiz ham bo'ladi va temir turbadan yasasa ham bo'ladi. Bu jarayonimiz mana sirkulyatsion nasos yordamida aylantirish hamda par chiqish qurilmasi, ya'ni bar bilan silif, ya'ni boya tushuntirib o'tganimda sistemadagi, ya'ni isitish tizimidagi issiq suvni chiqarib yuborish krani. Bu yordamida suvimizni xonadonda bir xil issiq suv bilan ta'minlashni olib keladi. Mana ko'rib turganingizda ikkita qurilma, bu qurilmamiz mana issiq suvni tepaga, ya'ni radiatorlarga aylantirgandan so'ng, ya'ni sovigan suvimizni isitish qozoniga sovigan suvimiz qaytib kirib kelayotgan jarayon. Mana bu strelkada ko'rsatib qo'yilgan, mana issiq suvimiz tepa xonadonlar isitib va sovigan suvimiz isitish qozoniga kirib ketayotgan suvimizni strelkasida ko'rsatib qo'yilgan.